Assalomu alaykum barchalarga. Sizlar bilan men, ya'ni Isroil Bazbek. Bugungi videomizda sizlar bilan login in with Telegram, ya'ni Telegramning yangi killer featuresi haqida ko'rib chiqamiz va buni Laravelda integratsiya qilib ko'ramiz. Buni qo'lidan nimalar keladi, bu bizga qanaqa foyda beradi degan savollarni mana shu videoda qisqa vaqt ichida ko'rib ketishingiz mumkin. Lekin yana bitta narsani aytaman. Kimga mana shunaqa tizim qilish qiziq? Mana qaranglar, Telegram o'zini ovozini yaratganda, tasavvur qiling, sizni o'zingizni ovoz platformangiz bor. Men shunaqa loyiha ustida ishlaganman. Bu Pro ID bo'lgan. Agar tajriba sifatida bizga kerak deydigan bo'lsangiz, buni ham video qilib, tutorial qilib, boshqa video qilishimiz mumkin. Ya'ni xuddi o'sha OneID, MyID'ga o'xshagan platforma bo'ladi. Sizni platformangizdan odamlar integratsiya qilib, nima qiladi? Tizimga kiradi. Bu narsa agar bilmadim 15 ta kommentariy mana shu "Davay video qilamiz" degan 15 ta odam yozsa, o'shandan keyin video tayyorlanishni boshlaydi. O'zi bu narsa juda ham zo'r narsa. Mana Pavel Durov buni o'zini kanalida 19-aprel kuni aytgan, ya'ni The Telegram Login SDK no supports native iOS and Android apps. Endi qaranglar, mana bu joyga e'tibor beramiz. Only Telegram lets developers verify users phone numbers for free. Ya'ni faqat Telegramni nima deydi? Telegramdagilar telefon raqamini tekinga nima qilib beradi? Verify qilib beradi, tasdiqlab beradi deb aytyapti. Bu narsa nimaga? O'zi qaranglar, bizni telefon raqamni tasdiqlashimiz uchun har xil SMS provayderlar ishlatardik. Masalan, eskiz bor, nima bor yana? Playmobile'lar bor, ho'kizo. OTP yuborasiz, OTPni kiritadi va siz bilasiz, shu telefon raqami egasi aniq mavjud va telefon raqami o'zi ham mavjud ekanligini. Endi bu narsada Telegram buni qanday beradi bizga? Ya'ni Telegram orqali kirish qilgan paytda Telegram bizani dasturga user ma'lumotlarini beradi. Full name beradi, telefon raqamini beradi, username beradi, profile avatarini beradi. Ya'ni aytmoqchimanki, ya'ni Telegram aytmoqchiki, biz buni tekinga beramiz deb aytyapti va bu aynan mana shu narsa killer feature hisoblanadi. Nimaga desanglar, bu tekin. Ya'ni siz foydalanuvchini verify qilishingiz tekin. Dasturingizda soxta yuzerlar ko'payishini oldini olasiz va bu mutlaqo tekin va oson qilib qilingan. Bo'lmasam ko'p cho'zmaymiz. Mana shu narsani kelib qisqa ko'rib ketamiz. Bu qanday ishlaydi? Mana qaranglar. Mana sahifani yangilab yuboramiz. Mana Connect to Telegram bosiladi, keyin Telegram mana chiqadi. Ustiga bosdi, Telegramga o'tib ketadi. Keyin login qilishga ruxsat berganidan keyin o'zi qaysi dasturga integratsiya qilgan bo'lsangiz orqaga qaytib keladi. Xuddi mana Google orqali kirish degan narsalar bor, bilamiz, OAuth bo'lib kiradi. Google orqali kirishni bosamiz. Keyin u Google ga o'tib ketadi. U yoqda nima bo'ladi? Kerakli akkaunt tanlagandan keyin yana qaytib keladi o'zi kerakli ilovaga. Bu ham xuddi shunaqa ishlaydi va undan aqlliroq ekan. Men bu narsani ko'rdim. Bu narsani sizlar ham ko'rsanglar bo'ladi va xavfsizligi ham juda ham yaxshi. Ishlashi mana shu tartibda va bu narsani kelinglar menda tayyor kodi bor va sizlar bilan birgalikda konfiguratsiya qilamiz. Xo'p, qani bo'lmasam amaliyotga o'tsak ham bo'ladi. Xo'sh, bo'lmasam kelinglar amaliyotda boshlab olsak bo'ladi. Buning uchun bizga birinchi bo'lib kerak bo'ladi bot fazer. Bu narsani bilmaydiganlar uchun aytib ketaman. Bu ya'ni botlarning otasi. Bu yerdan turib biz yangi botni yaratsak bo'ladi. Biza ham demak birinchi ishni yangi bot yaratishdan boshlaymiz. New bot qilamiz va botga nom beramiz. OAuth bot tuto deymiz va username beramiz OAuth tuto bot. Va mana ko'rib turibsizlar, yangi botni yaratib oldik va undan keyin qilishimiz kerak bo'lgan narsa mana shu web appni ochamiz. Ya'ni bot fazari web appini ocha olamiz. Va kerakli botga kiramiz. Bu yerda login widget qismi bor va bu yerda mana switch to OpenID connect login. Mana shu narsani yoqishimiz kerak bo'ladi. Confirm bosamiz va bu bizga client ID bilan client secretlarni beradi. Bu narsani mana sizlarga Google bilan ishlagan bo'lsanglar, ya'ni Google OAuth bilan ishlagan bo'lsanglar, u ham ID secretlarni beradi. Siz o'sha ID secretlardan foydalanib Google ga redirect qilasiz. U sizga kerakli Google akkauntni tanlaganingizdan keyin ilovaga qaytarib yuboradi. Bu ham xuddi shunaqa ishlaydi, lekin qulayroq. Bu narsani amalda ko'ramiz. Xo'p, nima qilamiz? Client ID bilan client IDni copy qilib olaman va menda kodim tayyor turibdi. Bu narsani описаниеga qo'yib qo'yaman va siz GitHubda bo'ladi bu narsa.
Mana Redmi'ni bemalol ko'rib o'qishingiz mumkin. Redmi'da to'liq qo'llanma bor. Bu qanaqa ishlaydi degan savolinglarni menimcha hammasiga javob ola olasizlar. Bu yerda qisqacha aytib ketaman. Mana foydalanuvchi Telegram orqali kirish tugmasini bosadi, keyin Telegramga redirect qiladi bizani dastur. Undan keyin Telegramga o'tib ketganidan keyin u yoqda Telegram kerakli akkauntni tanlashni ta'minlab beradi. Ya'ni deylik sizda 3 ta 4 ta akkaunt bo'lishi mumkin. Bittasini tanladingiz. Keyin nima qiladi? U tanlagan akkauntdagi ma'lumotlarni Telegram bizni dasturimizga uzatadi. Mana state bilan biz berishimiz mumkin, nimalar so'rashimizni. Xullas, buni olamiz va mana shu tartibda ishlaydi ilova. Qolgan joyida mana to'liq o'qib chiqishingiz bo'ladi. Har bir qo'llanma to'liq yozilgan. Endi qilishimiz kerak bo'lgan narsa nima qilamiz? ID sekretlarni qo'yib olamiz. Mana bu joyda ID ni qo'yamiz. Mana bu narsa o'zi env example da ham bor mana. To'ldiramiz va sekretni qo'yamiz. Sekretni olamiz. Va buni yopamiz. Endi bizga token kerak bo'ladi mana. Xo'sh, mana bu redirect URL ga tegmaysizlar, URI ga tegmaysizlar. Bu nimaga bunaqa? Mana callback ko'rsatilgan. Bu narsa mana bu route ni anglatadi. Mana shu route ni anglatadi. Bu webda turgani uchun oldida API prefiksi yo'q. Buni qo'yamiz. O'zi bu tayyor turibdi va bo'ldi. Endi nima qilamiz deydigan bo'lsanglar, buni HTTPS qilib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun bizga ngrok kerak bo'ladi. Birinchi loyihani run qilib olamiz. Bu 8000 portida run bo'ladi va mana ngrokni 8000 portida run qilib olamiz. Ngrok yoki ngrok, ya'ni men ngrok deb o'rganganman, o'zi qanaqa talaffuz qilinadi anig'ini bilmayman. Xo'p, bu bizga, ya'ni bilmaydiganlar uchun qisqacha aytib ketaman. Bu narsa bizga nima qilib beradi? Mana bu localhost 8000 ga kirsam, mana o'zimni kompyuterimda ochadi mana. Lekin buni siz kimgadir tashlab bersangiz ochmaydi, buni bilamiz. Ngrok kelsa mana shu narsa, mana bu globalga chiqazib beradi. Ya'ni HTTPS qilib globalni ishlaydigan qilib beradi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak. Va biz mana URL berdi bizga domeni bilan. Xo'p, buni olib app URL ga qo'yasizlar. Bu men yozgan kod bo'lgani uchun app URL ga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Buni ustiga qilingan logika bor. Bo'ldi. Endi kelinglar mana shu domenga kirib ko'ramiz. Bu yoq bilan emas, bu yoq bilan kiramiz. Mana shu yerda adashmasam. Birinchi safar kirganda visit site qilishimiz kerak. Mana va yangilab yuboramiz. Ko'rib turibsizlar, buttonlar turibdi, bularga ahamiyat bermaymiz. Uchalasi ham bir xil vazifada ishlaydi. Keldi, birinchisini bosib ko'ramiz. Telegram orqali kirish. Ko'rishinglar mumkin, bizda redirect URI required degan narsa chiqdi. Ya'ni bizni Telegram bilmayapti u qayerga qaytib kelishini. To'g'ri ko'rib turibsizlar, mana redirect URI berilyapti. Lekin bu o'zi kam. Biz buni mana bu yerda ham berishimiz kerak. Mana web app ochib olamiz. Kerakli bot tanlaymiz va pastda login widget qismiga o'tamiz. Bu yerda mana redirect URI ni qo'yishimiz kerak edi. Ya'ni ilovadan, ya'ni Telegram orqali qaysidir akkauntni tanlaganidan keyin Telegram qayerga o'sha ma'lumotni uzatish kerakligini mana shu yerdan aniqlab oladi. Bu yerga biz nima beramiz? Asosiy domenni olamiz va mana bu callback ni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bizani mana shu callbackimizga Telegram nima qiladi? Ma'lumotni uzatadi. O'sha deylik Azizbek Isroilov degan akkauntim orqali kirdim. O'sha akkauntni mana shu URL'imizga Telegram ma'lumotlarni yuboradi. Biz mana shu URL orqali usha olamiz. Mana web ichida, callbackda metod ichida mana logika bor. Biznes logikasi bor. Bo'ldi. Endi kelinglar yana orqaga qaytamiz va bir marta yana kirishga harakat qilamiz. Hop, katta bo'lib ketibdi mana. Qaranglar. Bu narsa aslida nima tozalab yuboray. Sizlarga xalaqit bermasligi uchun terminate session qilamiz. Okay. Mana orqasiga qaytaramiz. Mana Telegram orqali kirishni bosdim. Ko'rasizlar, login in with Telegram. Mana bu meni ilovam. Botim ekan. Mana pastda linkini ko'rishingiz mumkin. Bu esa Telegram.
Bu yerda Telegram orqali kirish, ya'ni davom ettirish bor yoki telefon raqami orqali. Shu yerni o'zida mana Telegram webga o'xshab mana telefon raqaminglarni yozasizlar. OTP ketadi. Voy, noto'g'ri ketib qoldi mana. Mana notifikatsiya ketadi. Hop, please confirm va we send you notification in Telegram. Ya'ni Telegramga notifikatsiya ketdi, uni tasdiqlasa shu yerda uni akkaunt paydo bo'ladi. Lekin bu meni nomerim emas, bilmaganim nomeri. Uy, chiqib ketdi. Chrome ochib olamiz. Chiqib ketdi. Ey, mana bu yerda bizaniki. A, buni ko'rsatayotgandim. Menimcha men qandaydir shartlarni buzgandirman. Yoki telefon raqami orqali yoki optionlari ko'p. Mana ko'rib turibsizlar, 3 xil kirish turi bor. Bittasi, demak, to'g'ridan-to'g'ri Telegram ilovasi bilan kirib ketadi. Ikkinchisi nomer bilan, uchinchisi skaner qilish orqali QR kodni. Bizga mana bunisi kerak hozircha. Ya'ni men ishlatadiganim. Xo'p, nima qilamiz? Continue with Telegram qilamiz. Bu Telegram ilovaga otib yuboradi. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana bu yerda kerakli akkaunt tanlasanglar bo'ladi. Telegram bilasizlar, bir nechta akkauntlarni kirgizsa bo'ladi. Va bu yerda nima deyapti? Qaysi device, IP adres qaysi? Xullas kirmoqchi bo'lyapti deb aytyapti. Ya'ni login qilasanmi deb so'rayapti. Xo'p, mana bu narsa hello message bu nima qilib beradi deydigan bo'lsanglar, botga biza start bosmaganmiz. Agar biza buni yoqadigan bo'lsak, bilamizki, privacy policy Telegram botlarni ishlashi bo'yicha u start bosmagan userga birinchi bo'lib yoza olmaydi. Mana shu narsani demak, yoza oladigan qilish uchun mana bu joyda ruxsat bor. Agar ruxsat bersa, Telegramga start bosmasa ham, ya'ni o'sha botga, bizni botga start bosmasa ham user, u bot birinchi bo'lib yoza oladi. Agar ruxsat bermasa yoza olmaydi. Keyin ruxsat beramiz. Undan keyingi holat phone number. Ya'ni Telegramda bu narsa user ixtiyorida. Qaraydi. Telefon raqamiga ruxsat berish xolismi deb so'rayapti. Agar foydalanuvchi rozimanni bosadigan bo'lsa, bizani dasturga telefon raqamini uzatadi Telegram. Agar yo'q, bermaymanni bosadigan bo'lsa, deningni. Telegram bu userning telefon raqamini bizani ilovaga uzatmaydi. Mana shuni ham logikasini olishingiz kerak bo'ladi. Endi o'zingizlarning qo'lingizda, masalan, telefon raqam ya'ni ruxsat bermasa, siz unga validatsiya qo'yib, telefon raqam kirgizmasang kira olmaysan degan narsa qo'yishingiz mumkin. U majbur bo'ladi telefon raqam baribir kiritishga. Kerak bo'lsa shunaqa qilsanglar bo'ladi. Agar kerak bo'lmasa, ixtiyorni o'ziga berishingiz mumkin. Hozirgi holat allow bosamiz. Login failed bo'lib ketdi. Nimaga? Chunki session umuman tugadi. Biz ko'p qolib ketdik o'sha joyda. Orqaga qaytaylik domenga. Endi kirishga harakat qilamiz. Login bilan tezroq kiramiz. Login with Telegram. Okay. Unga qaytamiz. Va mana allow qilamiz. Login successfully. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin. Azizbek Isroilov bo'ldi. Akkaunt yaratildi. Mana telefon raqami bor. Ro'yxatdan o'tdi va Telegram ID'si ham bor. O'zi mana shu tartibda ishlaydi. Bu Telegram OAuth. Mana ko'rishingiz mumkin bemalol. Va tizimdan chiqishimiz mumkin va qaytib kirishimiz mumkin. Endi sizlarga mana bu session nimaligini ko'rsataman. Terminate session bu nimaligini bilmaydigan bo'lsanglar, ya'ni qiziq bo'lsa agar, logout nimagadir ishlamay qolibdi mana. Qaranglar. Sessionni men o'chirmasam, mana bu joyga loginni bossam, mana bu yerda o'zi ko'rayotgan bo'lsanglar, akkaunt paydo bo'lib qoladi. Agar men mana bu joydan terminate session qilib yuboradigan bo'lsam, mana bunisi qilaversam, u emas edi, mana. Mana bu yerdan session o'chib ketadi. Bu narsani o'zinglar uchun bilib olganingiz yaxshi. Xo'p. Or login phone number kerak emas. Continue qilamiz. Menimcha session o'chib ketmadi degan umiddaman. Mana o'zimning asosiy akkauntimdan kirishga harakat qilaman. Telefon raqam berish xohlaysam deyapti, ruxsat beramiz va login successfully. Bu narsaga uzoq qolib ketganimiz uchunmi? Bilmadim, Telegram mana bu tomonda endi kirdi, mana ko'rasizlar, endi kirdi va Telegram bu bizga uzatdi. Endi bu joyda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bor. Bu meni asosiy akkauntimda rasm paydo bo'ldi, lekin mana bu ikkinchi akkauntimda rasm chiqmadi. Buni sababi men ikkinchi akkauntimda settingsda demak, mana bu yerda rasmni hech kimga ko'rmaydigan, ya'ni faqat kontaktimga ko'rinadigan qilib qo'yganman. Bu degani Telegram
rasmni bermaydi. Mana shu holat uchun ham tayyor turishingiz kerak. Telefon raqami uchun ham tayyor turasiz va bu narsalar asosiy dokusda keltirilgan. Va o'sha dokumentatsiyada bo'yicha keltirilgan va mana bu yerda Redmi MDD ham keltirilgan. Mhm. Mana bu yerda bot olinadi. Xullas, siz Redmi'ni o'qib chiqadigan bo'lsangiz, to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Bu uning ishlashi edi. Endi kelinglar sizlar bilan mana bu narsani ko'rsatmadim. Qaranglar mana. Botga start bosmadim, lekin qaranglar. You allowed this bot to message you when you log it in on. Ya'ni shu orqali login qilganingda sen bunga yozish uchun ruxsat berding deb aytib qo'ydilar. Menda joblar bor, background job bor, bu narsani bilsanglar kerak. Mana shu joblarim açsam, Kiwi work qiladigan bo'lsam, qaranglar. Telegram yuborishni boshladi. Mana. Telegram qani? Mana. Ko'rdinglar? Telegram o'zi birinchi bo'lib yozdi. Bu narsani logikasini qilib ketganman. Lekin Telegramim qotib qoldi. Va qiziq narsa, bizani Telegram endi ishladi. Ko'rishinglar mumkin. Tizimga kirganim uchun men botga start bosmadim. Agar u ruxsat bersa, bizani bot bemalol bunga mana masalan ro'yxatdan o'tdingiz, xush kelibsiz degan narsani yoza oladi va buni background jobga qo'yib qo'ygan edim. Oxirgisi error beribdi. Lekin birinchisi mana shu o'zimiz edik. Qaranglar, yana bitta narsa esimdan chiqib ketibdi. Bu narsa bot fazerda demak, kerakli qismga kiramiz va o'sha login widget qismiga kiramiz va pastroqda native login degan narsa bor. Bu narsa mana qaranglar, Android bo'lsa aytib qo'yganki, register native apps to enable Telegram login via deep links without a browser redirect. Ya'ni bu brauzerga redirect qilmaydi-da. Siz Android package-ni ham berasiz. Mana bu joyga o'sha xullas bu deep linking bilan ishlaydi-da. Sizni ilovangizga to'g'ridan to'g'ri redirect qiladi. Ya'ni ilovadan kelgan bo'lsa, ilovaga qaytib ketadi. Bu webga emas, ya'ni brauzerga emas, to'g'ridan to'g'ri ilovaga qaytib ketish uchun siz shu narsani ishlatsangiz bo'ladi. Men ochig'i gap, men Android dasturchi emasman. Bu narsani endi Android dasturchilar yoki umuman olganda mobil dasturchilar yaxshi tushunadi. Mana iOS uchun ham bor. Demak, Telegram bu uchun ham bor. Ya'ni qisqasi, Telegram to'g'ridan to'g'ri ilovaga ham redirect qila oladi. Xo'p, endi kodni qanday ishlaganligini qisqacha tushuntirib ketsam bo'ladi. Aslida siz, men ishonaman, siz professorsiz, siz bemalol bu kodlarni men tushuntirmasam ham tushuna olasiz, lekin shunda ham rasmiyatchilik uchun kodda ozgina tushuncha berib ketishim kerak. Xo'p, kodiga kiradigan bo'lsak, birinchi bo'lib o'zi button nima qiladi? Resource view ichida o'zi komponent bor. Bu komponent oddiy komponent. Bu nima qiladi? Bu botimiz bu komponentdagi oddiy bir button bor. Shunchaki mana bu yer dizayn berilgan. Bu esa mana bu bosgan paytda mana bu URL ga nima qiladi? Redirect qiladi xolos. Mana bu yerda nima bor mana? Telegram loginda web PHP ga kiradigan bo'lsak, mana Telegram login. Ya'ni bu Telegramga redirect qiladigan anaqa knopka, button. Bu yerda servis klassimiz bor mana. State'ni biza random, ya'ni nima deydi? State'imizni unga berib yuboramiz va ushlab olishimiz kerak bo'ladi. Bu narsa unikalniy bo'lishi kerak bo'ladi. Undan keyin kod verifierimiz bor. Bu ikkalasi demak xavfsizlik uchun bizga kerak bo'ladi. U tomonga uzatamiz Telegramga va qaytib olayotgan paytda biz mana shular bilan solishtirishimiz uchun kerak bo'ladi. Bu yerda base 64 ga o'tkazilgan, kod challenge qilingan. 260 256 demak algoritm bo'yicha hashlangan. Bu narsani bilamiz. Xo'p. Endi bu yerda HTTP build qilinadi va buni ko'rishimiz mumkin. Mana dd query, okay. Bu joyga qaytmaymiz. Bu joyga mana bosganimiz edi. Qisqasi mana bu URL ni bizga yaratib beradi mana. Mana bu narsani bizga query qilib yaratib beradi. Biz buni Telegramga berishimiz kerak. Mana shu narsalarni. Tushunasizmi? Mana auth URL. Mana auth URL. Mana bu yerga biz mana shu query ni berib yuboramiz va Telegramga mana redirect away, ya'ni biz o'sha tomonga redirect qilib yuboramiz Telegramga. Keyin Telegram nima qiladi?
Endi bu joyini ham mana buni sal orqasiga qaytaramiz. Mana bu yerda requestlardan ushlab olamiz. dd bilan yangilab yuboramiz. Mana Azizbek Isroilov sifatida kiramiz. Ruxsat berib yuborishim kerak. Hello. Okay. Mana. Endi nima bo'ldi? Kod bilan state berdi bizga. Tepasidan ko'rishingiz mumkin bu narsani mana. Callback'ga kod bilan state'ni bizga qaytarib beryapti. Xo'p. Undan keyin mana bu joyda, ya'ni mana bu callback'ga Telegram tomonidan request kelyapti, ko'rayotgan bo'lsanglar. Biz nima qildik? Mana bu joyda mana saved state. State ko'rasizlar, o'zimiz bergan state. Tekshiramiz, biz bergan state bilan bir xilmi degan narsani. Okay, bir xil bo'lsa o'tib ketadi. Undan keyin client ID, client secret berilyapti. O'zimiz uni endiga qo'yib qo'yganmiz. Credential sifatida buni base64 ga o'tkazishimiz kerak dokumentatsiyasi bo'yicha. Mana client ID bilan secretni o'rtaga qo'yib, buni base64 ga o'tkazib, shu narsani nima qilamiz? Headerda beramiz. Biz Telegramga xavfsizlik sifatida headerda mana shu tokenga aylantirib beramiz, qisqa bitganda. Va grant type sifatida authorization kod beriladi, requestni kodi beriladi. Mana bu kodni Telegram o'ziga qaytarib beramiz. Redirect URL sifatida biz o'zimizni redirect URLimizni beramiz. Bu esa callback URL aslida, ya'ni Telegram qayerga qaytib kelishi kerakligini yana bir marta uzatamiz. U narsa solishtiradi aslida. O'zida bor o'sha callback bilan bizga bergan callbackni bir-biriga solishtiradi. To'g'ri bo'lsa ishlaydi, noto'g'ri bo'lsa ishlamaydi. Post zaпрос yuboramiz. Mana shu kodni state bilan olib, mana client ID beramiz. Kod verifierni qaranglar, sessionni ichidan olyapti. Bu narsani aslida bu yerda sessionga solib qo'ygan edik. Ya'ni bergan narsamizni olib, yana tekshirib, mana bu yerda saved state'ni tekshirdik, to'g'ri keldi. Undan keyin mana bu narsani biz unga qaytarib beramiz. Va endi bu yerdagi response ko'ramiz. Nima kelar ekan? dd response body'sini ko'ramiz. Mana buni yana orqasiga dd olib tashladimmi? To'xtang, yana orqaga qaytaylik, chunki session manimcha kuyib ketdi. Yangilaymiz, ichiga kirishga harakat qilamiz. Okay, mana shu bilan kiramiz. Telegram orqali ruxsat beramiz, allow qilamiz. Login successful dedi. Qaranglar. Endi nima bo'ldi? Biz o'sha ma'lumotlarni olib bu yerda yana request yubordik, post zaпрос ketdi. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, responsida nima keldi? Access token keladi. Access tokendan keyin expire 30, scope, open ID, profile, font. Bu scope nimani bildiradi degan bo'lsanglar, endi Pavel Durovga kiramiz, mana bu yerga kiramiz. Scopesni shu yerdan ko'rsak bo'ladi. Scopes. Pastroqda yana bor. Umumiy, demak, 4 ta scope bor. Required bu open ID berishimiz shart. Bu qayerda va nega? Scope mana bu joyda berilgan, mana open ID bu bizga nimalar qaytaradi mana. Claims, sub, issue va is ayat bu ya'ni tokenni ichidagi nima qiladi? Encode decode, ya'ni decode qilinadi. Decode qilinganida nimalar berishini aytadi. Mana bu joyda to'xtaylik, ko'raylik mana. Adashmasam GVG.io bilan biz bemalol buni decode qila olamiz. Bu ham yangilanib qoldi. Yo'q, bu narsani qila olmadi. Buni algoritmi bo'yicha ish qilib mana bu joyda bor ekan, o'zi decode qilingani. Biz agar scope buni o'zini beradigan bo'lsak, bu majburiy, bu siz bo'lmaydi. Buni o'zini beradigan bo'lsak, bizga faqat mana shu 4 ta ma'lumot qaytaradi mana. Mana buni subni, iyatni, buni expired date'larni, hokazo shularni beradi. Va yoniga profile qo'shib yuboradigan bo'lsak, bizda ko'rasizlar, profile ham berilgan. Bu yana qo'shimcha name, preferred username va picture, ya'ni uchalasini beradi bizga. Name'ni, preferred username, picture'ni beradi. Buni userdan so'rash shart emas. Ya'ni lekin rasmini agar aytganimdek ochiq bo'lmasa bermaydi. Undan keyin phone number beradigan bo'lsak, bu nima degani? Telefon raqamini so'raydi. Mana user verified phone number requires user person, ya'ni mana bu joyda biz fonni berganmiz. Mana bu degani o'sha telefon raqamini biz so'raymiz. Ilovamiz so'raydi. Boya ko'rdinglar, telefon raqamiga ruxsat berish yoki bekor qilish bor edi. Ruxsat beradigan bo'lsak, nima bo'ldi?
telefon raqamini bizga berdi. Mana shu narsa uchun bu. Va Telegram bot access. Bu nima uchun deydigan bo'lsanglar, bot uchun access so'radi. Boya ko'rgan bo'lsanglar, mana bot senga birinchi bo'lib yoza olsinmi degan narsa start bosmagan bo'lsa. Bu o'shaning uchun kerak. Siz xohlasangiz ishlatmang. Masalan, sizga faqat telefon raqami kerak bo'lsa, buni so'ramang. Lekin har ehtimol qarshi bu ham kerak. Faqat fonni o'zini so'rang. Lekin bu majburiy. Qolganlari majburiy emas. Bot uchun access kerak bo'lmasa, uni ham bermasligingiz mumkin. Qisqasi shu tartibda biz buni berdik. Respons keladi. Responsni ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bu yerda menimcha dekodingda lekin bu John Doe chiqazib berdi. Bunasi noto'g'ri. Bu yerda bizda mana token olgandan keyin dekod qilish logikasi yozilgan. Mana bu joyda token keladi. Mana verify token ichida mana bu endpoint bor. Bu yerda men yana bu yer bilan ochib yubordim. Mana shu yerdagi key orqali biz nima qila olamiz? Mana shu bu joyda umumiy algoritm yozilgan, bu joyda keylar yozilgan, ya'ni public key beriladi va biz public key orqali uni nima qila olamiz? Dekod qila olamiz. Bu yerdagi keylar olinadi, keshga saqlanadi. Mana ko'rasizlar. Bu joyda failed bo'lsa, mana data, mana invalid bo'lsa, datani o'zini polniy, mana bu datani o'zini keshga saqlab va kutubxona ishlatilgan bu joyda. Firebase GVT degan kutubxona bor. O'sha orqali dekodlab, buni dekodlagandan keyin mana ko'rasizlar, payload sifatida ana DD qilib ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda orqaga qaytaramiz. Men sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Demak, Telegram orqali kirishni bosamiz. Buni tanlaymiz. Telegramga qaytarib yuborsin. Login ruxsat beramiz. Login bo'ldi. Bu yerda xatolik chiqdi. Sababi menimcha mana bu yerdan o'tmadi. To'xtadi, undan oldin DD yo'q. Buni info qilib log yozmagan ekanman. Log yozamiz unda. Qisqasi qaranglar. Men o'zi log yozgan ekanmiz ham. Mana data qilib yozilgan ekan. Bemalol logdan ko'rsak bo'ladi. Tokens deb turib. Mana shuni o'zini alohida faylga olib oling. Access token bor. Oxirida mana o'sha tokenni dekod qilganimizda chiqqan narsa mana. Telefon raqam, mana picture, username nima, ID'si, Telegram ID'larigacha hammasini beradi. Bu narsa easy narsa. Agar telefon raqam kelmasligi mumkin, o'sha ruxsat bermasa. Va oddiy bu GVT token beradi. Uni biz dekodlab, uni ochib, ichidagi qiymatlarni olishimiz kerak bo'ladi. Va bo'ldi. Easy narsa. Qolgani mana bu tomonda bo'lib ketyapti. Dataning ichida user yechib olinyapti. Buning ichida mana user ko'rishingiz mumkin. Mana nimaligini, o'sha dekodlangan user. Va mana bu yerda ID'siga qarab first or create bor bo'lsa, okay, o'zi bo'lmasa yarat degani. Birinchisi yoki yarat degani. Va mana bu yerda welcome deb turib, jobga user Telegram ID'si bilan welcome text ketyapti. Bu joyda mana jobda oddiy mana bu bot token o'shaning uchun kerak edi. Bot token orqali biz o'shanga ma'lumotni yuboramiz. Ya'ni request sifatida post metod bilan mana bu xabarni yuboramiz. Assalomu alaykum deb turib, Azizbek Isroilov deb turib, mana message tashqarida tayyorlangan edi, mana Azizbek Isroilov deb turib, biz o'sha narsani yuboramiz. Juda ham easy narsa va biznes uchun juda ham foydali narsa. Telefon raqamini tasdiqlash tekin va bundan foydalanish kerak. Sizlar bilan Isroilov Azizbek bo'ldi. Keyingi video darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Lekin yana bitta narsani aytaman. Kimga mana shunaqa tizim qilish qiziq. Mana qaranglar, Telegram o'zini ovozini yaratganda, tasavvur qiling, sizni o'zingizni ovoz platformangiz bor. Men shunaqa loyiha ustida ishlaganman. Bu Pro ID bo'lgan. Agar tajriba sifatida bizga kerak deydigan bo'lsangiz, buni ham video qilib, tutorial qilib, boshqa video qilishimiz mumkin. Ya'ni xuddi o'sha OneID, MyID'ga o'xshagan platforma bo'ladi. Sizni platformangizdan odamlar integratsiya qilib, nima qiladi? Tizimga kiradi. Bu narsa agar bilmadim 15 ta kommentariy mana shu davay video qilamiz degan 15 ta odam yozsa,
O'shandan keyin video tayyorlanishni boshlaydi. Sizlar bilan Isroil Bazbek bo'ldi. Keyingi video darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Edit yasab oladigan joyi